Salom alaykum, ata. Keldimmi o'qishdan, jalla? Bacham keldi-ku. Bacham o'qishdan kelibdi. Xotin, choy damla. O'qishdan keldi bacham. Mana bu o'qishdan kelibdi, mana hozir choy. O'tir, bacham. Nima uni ko'tingda qurtingmi? Yo, ata, menga unaqa o'tirish noqulayda, jalla. Mana, bacham. Normal o'tirsa bo'ladi-ku mana. Odamdak mana. Mana bitta choy iching, bacham. Muzda energetik yo'qmi, ata? Issiq suvda nima qilaman buni, jalla? Choy shirin ekan, ata. Sochingizni nima o'stirdingiz, bacham? Ata, bu stilda qabristonskiy, jalla. Stil? Endi mani bacham o'xshadingiz, bacham. Qaymi mana endi tuppa tuzuk odam bachasi bo'lding-da, bacham. Endi hozir kiyimingni almashtirib chiqasan, yerda ishlaymiz, qaymi? Tushunmadim, ata, nima deyapsiz? Men bu yerga ishlash uchun kelmadim, dam olish uchun keldim, jalla. Dam olish uchun? Endi mani bacham bo'ldingiz-da mana. Молодец ana. Dada deqan, bacha? Ada, jalla. Bosh harfiga D ni qo'sh. Adaga bosh harfi D. Dada bo'ladi. Dada deqan? Ada, jalla. Dada, yaxshimisiz? Sog'liqlaringiz yaxshimi? Tinch.